Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. YouTube tarmog'ida bizlarni muntazam ravishda kuzatib borgan hurmatli obunachilar, barchaga xayrli kun. Bugun 2025-yil 13-may sanasi kunning birinchi yarmida Biltmax qurilish kompaniyasidan gapiramiz. Bugun qurilish kompaniyamizdagi aynan sizlarga qiziq bo'ladigan tunuka shifr mahsulotlari, tunuka fon mahsulotlari bilan sizlar bilan narx-navolari haqida oydinlik kiritamiz. Bizga yaqindan sotuv bo'limi rahbari tunuka bo'yicha Zamir aka Ochilov bilan birgalikda o'rtoqlashamiz. Assalomu alaykum. Xo'p, bugun sizlarga qiziqarli video bo'ladi degan umiddamiz. Agar video sizlarga manfaatli bo'lsa, videoga bitta like, yaqin qarindoshingiz qurilish boshlagan bo'lsa, videoni maksimal darajada yaqin qarindoshlaringizga ulashing. Biz esa ijodni boshladik. Zamir aka. Xo'p, salkam 2,5 oydan beri YouTube tarmog'ida video joylashtirmadik, chunki ayrim bir sabablarga ko'ra kimlar uchundir, obunachilarimiz uchun, musofirda yurgan akalarimiz uchun bu albatta anchagina az qotishi mumkin. Albatta. Demak, tunuka shifr mahsulotlarimiz narx-navolari haqida bemalol tanishtirib chiqishingiz mumkin. Xo'p, tunuka shifr mahsulotlarimiz bo'yicha tanishtiradigan bo'lsak, birinchi o'rinda turgan mana bu yashil rangli tunuka shifrimiz, qalinligi 3,5 qalinlik, Toshkent metal zavodiga ishlab chiqarilgan tunuka bo'lib, qalinligi 3,5 qalinlikga ega, metri 60 ming so'm bilan chiqadi. Mana bu tunukamiz qalinligi 0,4 qalinlikdagi tunuka shifrimiz, qaymoq rang. Bu Samarqand metal zavodiga ishlab chiqarilgan, narxi 65 ming so'm. Xo'p, keyingi rulonimiz qizil rangli bordoviy svet bo'lganligi uchun neobычный, noodatiy rang. Bu mahsulotimiz qalinligi 3 qalinlikka ega, Xitoy mahsuloti, narxi 45 ming so'm. Xo'p, keyingisi siding mahsuloti uchun ishlatiladigan patolog tom qismiga ishlatiladi. Bu tunukamizning qalinligi 0,22 qalinlik, 2,2 qalinlik, Xitoy mahsuloti, kvadrati 35 ming so'm bilan chiqadi. Xo'p, keyingi rulonimiz Samarqand metal zavodiga ishlab chiqarilgan 0,28 qalinlikdagi mokri rangli tunukamiz, narxi 42 ming so'm. Keyingi mahsulotimiz qaymoq 0,35 3,5 qalinlikdagi qaymoq svet tunukamiz. Buni Samarqand metal zavodiga ishlab chiqarilgan, narxi 63 ming so'm. Keyingi rulonimiz Xitoy Bagan firma, Bagan brendi ostidagi tunuka. Bu 3,5 qalinlikka ega, narxi 50 ming so'm metri. Bu oppoq. Mana bu tunukamiz shokolad rangli tunuka, Xitoy Master Class brendi ostiga 2,8 qalinlikka ega, narxi 50 ming so'm metri. Mana bu noodatiy tunuka shifrimiz, ko'pincha zabor, keyin aksessuarlar uchun ishlatiladi. Qalinligi 1,8 qalinlik, narxi 33 ming so'm. Keyingi rulonimiz granit rulon. Bu ham Xitoy Master Class brendi ostiga. Bu tunukamizning qalinligi 2,5 qalinlik, narxi 50 ming so'm. Keyingi rulonimiz Toshkent metal zavodiga ishlab chiqarilgan, oq 0,3 Atsinko 0,3 qalinlikdagi tunuka, narxi 42 ming so'm. Keyingi mahsulotimiz siding Suzane deyiladi. Bu siding mahsulot, siding uchun ishlatiladi. Juda ham ko'pchilik xarid hozirgi kundagi trenddagi tovarimiz. Buni kvadrati 30 ming so'm bilan chiqadi. Xo'p. Keyingi mahsulotimiz Mokri. Mokri 0,4. Bu ham Xitoy brendi ostidagi Master Class tunukasi. Bu 54 ming so'm metri. Keyingi tunukamiz tunuka fon mahsulotlari uchun ishlab chiqariladigan, ko'pincha tunuka fonga ishlatamiz. Bu tunukamizni oppoq rangli 0,3 qalinlikdagi tunukamiz Samarqand metal zavodiga ishlab chiqarilgan, kvadrati 46 ming so'm bilan chiqadi. Xo'p, keyingi mahsulotimiz Mokri. Bu ham 0,3 qalinlikdagi tunukamiz, kvadrati 45 ming so'm bilan chiqadi. Keyingi rulonimiz bu qora rangli tunukamiz. Bu ham Samarqand metal zavodiga ishlab chiqarilgan, 0,3 qalinlikdagi tunuka. Ko'pincha tunuka fon mahsulotlarining aksessuarlari uchun ishlatiladi. Bu tunukamizning metri 52 ming so'm. Xo'p,
Qaymoq ranglik 0.3 qalinlikdagi Samarqand metall zavodiga ishlab chiqarilgan tunuka. Bu mahsulotimiz ham asosan tunuka fon uchun ishlatiladi, shifr uchun ishlatsa ham bo'ladi. Bu mahsulotimizni qalinligi 0.3 qalinlik, narxi 50 ming so'm. Xo'p, keyingi mahsulotimiz 0.4 qalinlikdagi Toshkent metall zavodiga ishlab chiqarilgan tunukamiz Atsinkovka. Bu shifrimizni narxi 57 ming so'm. Xo'p, keyingisi Xitoy Masterclass brendi ostiga ishlab chiqarilgan 0.25 qalinlikdagi tunukamiz. 2,5 qalinlikdagi tunuka mahsulotimiz. Bu mahsulotimizning narxi 40 ming so'm. Keyingisi shokolad rangli Samarqand metall zavodiga ishlab chiqarilgan 0.33 qalinlikdagi tunuka mahsulotimiz. Bu mahsulotimizning narxi 58 ming so'm. Xo'p, Xitoy Masterclass brendi ostidagi yashil 0.22 qalinlikdagi tunukamiz. Bu tunukamizning narxi 40 ming so'm metri. Xo'p, Samarqand metall zavodiga ishlab chiqarilgan 0.33 qalinlikdagi Atsinkovka shifrimiz. Bu shifrimizning narxi 47 ming so'm metri. Xo'p, 0.22 qalinlikdagi Xitoy Masterclass brendi ostidagi shokolad rangli tunukamiz. Bu tunuka mahsulotimizning narxi ham 40 ming so'm. Xo'p, sariq rangli mebel siding uchun ishlab chiqariladigan, asosan siding uchun ishlatamiz bu tunukamizni. 0.22 qalinlikdagi Xitoy mahsuloti. Bu tunukamizning ham kvadrati 35 ming so'm bilan chiqadi. Xo'sh, qaymoq rangli 1.8 qalinlikdagi tunuka mahsulotimiz. Bu asosan zaborlarga, frontonlarga ishlatiladi. Metri 35 ming so'm. Xo'p, 0.37 qalinlikdagi Samarqand metall zavodiga ishlab chiqarilgan tunuka mahsulotimiz. Bu tunuka mahsulotimizning metri 53 ming so'm bilan chiqadi. Xo'p, mebel. Bu mahsulotimiz ham asosan siding uchun ishlab chiqariladi. Siding qilib sotiladi bu narsani. Kvadrati 28 ming so'm bilan chiqadi. Xo'p. Bu yoki nima tushiraymi? Xo'sh, bu mahsulotimiz Samarqand metall zavodiga ishlab chiqarilgan mokri svet tunukamiz. Qalinligi 0.5 qalinlikdagi tunuka mahsulotimiz. Metri 75 ming so'm bilan chiqadi. Xo'p, va nihoyat oxirgi mahsulotimiz bu ham siding uchun asosan ishlatiladi. Qalinligi 0.22 qalinlikdagi tunuka mahsulotimiz. Kvadrati 35 ming so'm bilan chiqadi. Albatta sizlarga tunuka mahsulotlarimiz narx-navolar qiziq bo'lsa, kommentariyada ham yozishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarda direkt orqali ham bizga murojaat qilishingiz mumkin. Va ayniqsa sizlarga qulayroqi mana bu raqamlarga bemalol qo'ng'iroq qilib bizdan narxlar borasida, kvadratlar borasida barcha savollaringizga javob topishingiz mumkin. Nafaqat bizda tunuka shifr mahsulotlari, azbe shifrlarimiz ham bor. Bular haqida ham to'liq ma'lumotlarga ega bo'lishingiz uchun bemalol biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Bitmax qurilish kompaniyasida albatta yog'och mahsulotlarimiz haqida kontentimizni ham yaqin tez kunlarda albatta sizning e'tiboringiz markaziga havola etamiz. Videoni tarqating, albatta barchaga yaxshilik qilishda davom eting, barchaga omad tilab qolamiz. Bitmax qurilish kompaniyasi barchaga omad tilab qoladi. Salomat bo'ling.